sevishgan har yigit qiz avvalo aqli raso bo'lsin. Kuyov bilan kelinchakda vafo bo'lsin, hayo bo'lsin. Quyosh bo'lsa muhabbat osmonida yigit husni, sadoqat osmonida kelinchak maxliqo bo'lsin. Yigitning qalbi qizning qalbiga dorul shifo bo'lsa, yigitning qalbiga qiz qalbida doim davo bo'lsin. Bo'lib iqbol omad, baxtu tole yoru xizmatkor, yuzi yorug', so'zi o'tkir, hamisha dilrabo bo'lsin. From below, reverse.